Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli aziz vatandaşlar. Mana şunday feyizli kunlarda yana sizler bilen zangaru ekran orqali ko'rishib turganimizdan bayat xursandmiz. Yaratgan Rabbimiz muborak kunlarda qilayotgan barcha yaxshi amallarimizni, ezgu ishlarimizni o'zi dargohida husnul qabul eylasin. Bu dunyo inson uchun imtihon maydoni. İnsan qo'lidan kelganicha yaxshiliklarga burkanib, solih amallarni qilib, Alloh bergan ne'matlarni shukrini qilsa, inshaalloh bu dunyoda ham kam bo'lmasligi, oxiratda esa uni ajr mukofotlariga ega bo'lishligini hammamiz yaxshi bilamiz. Ba'zan inson mana bu imtihon dunyosida yaratgan Alloh bergan ba'zi bir ne'matlarni qadrini tushunmasdan, haqqini bilmasdan kibr havoga ketishlik holati ham bo'lar ekan. Bu esa bu dunyoda mazammat, oxiratda esa buni hisobi og'ir bo'lishligini ham yaxshi tushunishligimiz zarur. Bugun sizlar azizlar bilan kibr havodan saqlanish to'g'risida suhbat qilamiz. Siz azizlarga bugungi mavzuni kengroq va batafsizroq yetkazish maqsadida ko'rsatuvimizga Toshkent viloyati bosh imom xatibi Xayrulloh domla Turmatovni taklif qilganmiz. Hurmatli ustoz, xush kelibsiz. Rahmat, salomat. Mana albatta biz yaxshi bilamiz, Alloh taolay va taolo insonni bu dunyoda turli bir mavqelarda, turli bir sinovlar bilan yaratgan. Ammo ba'zan mana shu holatlarda inson o'ziga berilgan bu imkoniyatlarni suiiste'mol qilib, kibr havoga ketib, yanglish holatga o'tib qolar ekan. Bugungi mavzumiz aynan insonga xos bo'lmagan, ya'ni kibr to'g'risida bo'ladi. Mana shu to'g'risida muqaddas dinimiz manbalarda kelgan oyat va hadislar bilan so'zimizni boshlasak. Rahmat domla, dar haqiqat aynan bugungi ko'tarilgan mavzu ham mana shu kibr ham avvalo insonni qalbida paydo bo'lib, sekin amalga ko'chadigan, demak bir salbiy illat hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak hadis shariflarida kibr haqida so'z borganda, janob Rasululloh kibrni shunday ta'riflaydilarki, kibr bu haqni inkor qilish va odamlarni haqir sanash. Ya'ni haq bo'lib turgan narsani inkor qilib, odamlardagi aytaylik odamlarni o'zini yoki odamlarni fe'lidagi bir yaxshilikni haqir sanashni kibr deb ta'rif berganlar. Qur'oni Karim oyatlariga nazar solar ekamiz, Alloh subhanahu va taolo qator-qator oyatlarida mana shu mutakabbirlarni, ahli kibrni suymasligini bayon qiladi. Va kibrni asliga qaraydigan bo'lsak, Hazrati Odam alayhissalomni Alloh tuproqdan yaratdi. Demak, jamiki farishtalarni unga sajda qilishga amr etdi. Mana Surah Baqaraning bir oyatida keladi, astag'izu billah. Va iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara va kana minal kafirin. Mana shu oyatda biz vaqtiki mana shu Odam alayhissalomni Alloh subhanahu va taolo yaratganda odamga sajda qilinglar deb farishtalarga amr qildi. Hamma malaikalar sajda qildilar illa iblis. Magar shayton sajda qilmadi, shu bilan shayton bo'ldi, yuz o'girdi va u demak kufr ahlidan bo'lib qoldi. Mana shuni o'zi demak kibrga ketgani, mutakabbirlik shaytonga xos ekanligini mana shu oyatda Alloh taolo marhamat qiladi. Yo'inki yana bir oyatda Alloh subhanahu va taolo Nahl surasida ham astag'izu billah la jaroma annalloh ya'lamu ma yusirruna va ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin. Alloh subhanahu va taolo shak yo'qki, insonni qalbidagi sir qilib saqlab turgan narsasini da va oshkor qilib turgan narsasini da hammasini biladi. Va Alloh taolo kibr ahlini suymaydi deb kalomida marhamat qilgan. Dola mana o'zingiz ta'kidlagan mana oyat karimada avvalambor mana shu kuch-quvvat bo'lsin, ilm idrok bo'lsin, hammasini Alloh taolo bandaga bergan. Va mana shu narsani e'tirof qilmasligi bu kufrona emas ne'mat. Chunki mana hozir vastakbara va kana minal kafirin deganda kufrona ne'mat degan ma'noni beradilar. Ya'ni u odam o'sha shayton aslida Alloh taboraka va taolo odamga sajda qilgan degan o'rnida u bilmadi Alloh taolo unga bergan ne'matlarini va mana shu ne'matlarni e'tirof qilmasdan u kufronalik qildi va kibrga ketdi. Va mana shu hozirga aytayotgan kibr degan narsa bu o'sha ro'parasi turgan insonga berilgan ne'matni bo'lsin yoki o'ziga berilgan ne'matni bo'lsin kufrona ne'matini qilsa, ya'ni uni
o'ziga nisbat berib Allohdan ekanligini unutsa, demek u kibrga ketganlik alomati bo'lar ekan. Şeriat-ı İslamiyamız şu bendelerini kemterlik sıfatı bilen sıfatlanışke emir etken. Ve şu bilen bir geliği de Allah kemter bendesini bu dünyada mertebesini yukarı ve ahirette derecatını hem yukarı koştuğunu haber birliğine. Allah birgen dünya, mertebe, mensep, akıl, güç kuvvetke fahrlanıp adamlarını mensimesinden özden pes nazarda xoslaşlik şeriatı İslamiyamızda qattiq qoralangan. Kamtarlik sifati bilan sifatlangan banda Alloh nazdida suyuklik bandalardan hisoblanadi. Aslida shaytonning ismi Azozil bo'lgan. Şu Azozilga Alloh ulug' bir maqom martabalarini aslida ato qilib qo'ygan edi. Odam alayhissalomni Alloh yaratib bütün parıştalarına Adam aleyhisselam'a tazim kılıçdikçe emir etti. Hemme parıştalar Allah'ın bu emrini inkiyat kılıp Adam aleyhisselam'a tazim bacağı keltirişti. Lekin şeytan aleyhillâne çi Azazil, ben kim ben o bu kim dedi. Allah'ını bir vakken nimetlerini unuttu ve kibirge vardı. Adam'a pes nazar bilen karab özünü mütekabbirlik bilen, kibirge bilinip mütekabbirlik kıldı. Alal akıbette şu kibri tüfeyli, memmelliği tüfeyli, kemterlik sıfatı ege bu megellik sebepten Allah'ını dergahdan kovuldu ve lanetini uçuradı. Şunun için muhterem biraderler, bir mensep mertebeye oturamız mı? Bir küçük kuvvette mi, ilimde mi, bir ibadette mi, başka da mı? Bu hammesi Allah'ın bizge bergen inayeti. Bu Allah'ın bergen nimetlere vaktinçeliğidir. Allah bugün siz bilen bizge beripti. Ertege başka bendesini berip koşke hem kadir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين شبخة يوخ كي الله لرنين يشرغان نرسلرن هم oshkor qilgan narsalarni ham bilur. Albatta u mutakabbirlarni sevmagay. Nahl surasi 23-oyat. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam biz ummatlarini o'ta kamtarlikka, tavozilikka buyurganlar. Ve kibr havoni aksi esa mana shu tavozilik. Keling mana shu tavozilik to'g'risida bir oz bir izoh bersak, shunda bu kibrni asl mohiyati, mazmun mohiyatini tushunish osonroq bo'ladi. Shunday. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni mana shu tavalludlarini manzumasini yozgan Imom Barzanjiy rahmatullohi alayh yozadilar. Kana Rasulullah sallallohu alayhi vasallam shadidal hayoi va tavazu. Ya'ni Payg'ambar alayhisalom g'oyatda hayoli va nihoyatda tavozelik zot edilar. Aslini qaraganimizda u zotning xulqlari Qur'on edi. Alloh subhanahu va taolo u zoti boborakotni mukammal xulq bilan yaratganini o'zlari hadis shariflarda qator-qator bayon qilganlar. Ana shu Mavlidi Sharif manzumasida shunday narsa keladiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam g'oyatda hayoli zot edilar. Yarqau thawbahu. Bir liboslari yirtilib qolsa o'zlari yamoq solaverardilar. Yoki bo'lmasa yana bir sifat ana shu joyda va yasiru fi xidmat ahlihi bi siratin sariya. Xonadonda
oila ahlini xizmatlarini ham qilaverardilar hatto. Onalarimizdan qator-qator rivoyatlar bor. Masalan, Oysha onamiz roziyallohu ta'ala anha aytardilarki, men obitaom tayyorlasam Rasululloh suv keltirardilar deb aytgan so'zlari. U zotning mana shu g'oyatda kamtarin va tavozilik bo'lganlari, kibrni mutlaqo o'zlariga yaqin yo'latmaganlarini bitta ifodasi. Dar haqiqat mana ulamolarimiz aytadilar, qaysi bir inson kibr otiga minsa, uni qalb ko'zi yomilib qoladi. Demek qaysi bir inson mana shu narsani bir ozgina uchquni sezildimi darro uni tarbiyalashlik kerak. Chunki Rasul akram alayhissalom bir muborak hadislarda mankara fi qalbihi misqala minal kibr la yadkhulul janna. Aw kama qala Rasul, ya'ni qaysi bir insonning qalbida zarra misqol agar kibrni bir alomati bo'lib qolsa, u odam jannatga kirmaydi dedilar. Ba'zi bir insonlar shu kibri bir uzr, ma'zurga betlamaydi. Bir odam hatto uzr so'rasa qabul qilgisi kelmaydi yoki o'zi borib uzr so'ragisi kelmaydi. Aslida buni orqasida mana shu kibr turadi. Endi nafs shayton, insonni nafsini shayton vasvasa qiladi. U insonning kibri nimadan? Birinchi uning quvvati iqtidoridan kibrga ketadi gohida inson. Ba'zi bir insonlar moli dunyosi tufayli kibrga ketadi. Ba'zi bir insonlar ilmi bilan kibrga ketib qoladi hatto. Yana ba'zi bir insonlar husni jamoli bilan kibrga ketadi. Mana shunday holatda insonni o'sha nimaiki kibrga sababchi bo'layotgan bo'lsa, ana shu narsani tartibga olishi bilan bo'ladi. Bunda bir hadis sharif bizga juda bir qo'l keladi amal qilishimizga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam innalloha la yanzuru ila suvarikum va amvalikum bal yanzuru ila qulubikum va a'malikum dedilar. Ya'ni Alloh taolo sizni suratingizga, mol dunyongizga qaramaydi, balki qalbingizga va amallaringizga qaraydi. Demak, inson qalbini pokiza qilsa, o'sha boya siz ta'kidlab o'tgan hadis sharifdagi misqol zarra bo'lsa-da ko'nglidagi g'uborni, kibrni, manmanlikni chiqarib yuboradigan bo'lsa, u qalb poklanadi, u qalb yaxshilikka to'ladi. Natijada amallarga ham yaxshilik ko'chadi. Mashoyixlardan shunday so'zlar bor. Insonning asli nima edi? Insonning asli tuproq edi. Qaysi bir inson o'zini tuproqdan yuqori sanasa, u shayton edi. Mana demak, inson mana shu kibrdan xoli bo'lishi uchun inson asliga qarasin. Mana insonni yaratganda tuproq xokisorligini namoyon qildi-ku. Demak, inson tuproqdan bino bo'ldi, o'zini tuprog'ini ekanligini unutmasa, shunda o'ylanib qadam bosadi. Kishi borki xatodan xoli emas. O'tishgan joylar, kim bilandir tilimiz bilan ozor yetkizgan joyimiz bor, kim bilandir moli dunyomiz tufayli kibrga ketib qalblariga ozor yetkizib qo'ygan joylarimiz bor. Ana shuni iqobini, uqubatini oxiratga qoldirmasdan shu dunyoni o'zida uzr ma'zur qilib qo'ysa, bir insonning ko'ngliga bir xursandchilik ulashsa, nur ustiga nur bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni Alloh subhanahu va taolo sifatlarini maqtab o'zini kalomida marhamat qilib aytadi. Astaidu billah va innaka la'ala xulqin azim. Ya'ni ey Muhammad, siz buyuk xulq uzradirsiz. Ey Muhammad, sizning xulqingiz go'zal. Sizning odobingiz go'zal deb Alloh subhanahu va taolo Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni odoblarini, hayolarini, mana shu go'zal sifatlarini maqtadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam barcha sifatlari go'zal edi, biz ummat uchun namuna edi. Bir kun Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madina ko'chalaridan o'tib ketayotsalar, qarasalar yoshi ulug' ayol. Qo'lida og'ir yuklari bor, ko'tara olmasdan yoqqa bu yoqqa qarab, kim yordam berar ekan deb turgan edi. Shunda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni haligi ayolga ko'zlari tushdi va darro yoniga bordilar. Aytdilar: "Ey onajon, yukingizni ko'tara olmayapsizmi? Keling, men sizga yordam beraman", dedilar. Shunda diyo bolam, qo'y o'rgan, mani manzilim uzoq. Men o'zim sekin-sekin ko'tarib yetib olaman. Shunda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Yo onajon, men sizga yordam beraman", dedilar de, qo'lidagi yukini olib yo'lga tushdilar. Mana shu yo'lda ketayotganlarida ayol aytdi: "Ey bolam, sen yaxshi bola ekansan. Mana shu joyda anchadan beri turuvdim. Yonimdan qancha-qancha odam o'tdi, bittasi yordam beraydi mana. Seni menga ko'zing tushishligi bilan yordam berishlikka harakat qilding. Men seni yaxshi ko'rib qoldim. Uyda bitta o'g'lim bor. Shu o'g'limga qiladigan nasihatimni senga ham qilaman. Shu nasihatimni mahkam ushlagin bolam", dedi. Ya'ni aytdiki, "U Muhammad, seni oldinga kelib, men payg'ambarman deb o'ziga ishontirmoqchi bo'lsa,
o'zini diniga da'vat qiladigan bo'lsa, shu odamni so'zlariga ishonib qolmagin bola. Shu odamni etagini ushlab ketib qolmagin bolam deganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima deb javob berdilar? Xo'p bo'ladi onajon, xo'p bo'ladi onajon dedilar. Mana shu joyda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni o'rinlarga o'zimizni qo'ysak nima ish qilgan bo'lardik? Bir odamga bir ko'maklashib turibmiz, yordamlashib turibmiz. O adam özümüzü, özümüzü çırağlı yapıp yamanla tutup. Bizi kibirimiz, bizi bir gururumuz münge yol koymayın. Oradanla şüphet otken dersemizi yakıp yakıp otardık. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şuna gengi bir kemterin insanı idiler ki, yamanla tutursa hem habbaladı. Habbaladı anacağını da bir yolda devam ettiler. Bana şu manzillerde yetkazıp koygarlardan kegen ayol etti. Ey balam, bana manzilimge hem yetkazıp koydun. Senden Allah razı olsun. Senge haligi kegen nasihatim, esingdan chiqib qolmasin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tabassum qildilar, aytdilar: "Onajon, sizdan bir so'raydigan narsam bor. Ha, bolam, haqqingni beringmi?" "Yo'q. Siz aytayotgan Muhammad degan odamingiz men bo'lsam nima qilardingiz?" dedi. Shunda haligi ayol aytdiki: "Sani bu xulqingni go'zalligidan, sani bu go'zal kamtarligingdan agar sen o'sha Muhammad degan inson bo'lsang, bu İslam dini hak din ekanligiga so'zsiz ishonardim." Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tabassum qildilar va aytdilar: "Onajon, siz aytayotgan Muhammad degan odamingiz men bo'laman," dedilar. Shunda haligi ayol ko'zlariga yosh olgan ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning odoblari mana shunday go'zal bo'lgan. Kamtarinliklari mana shunday go'zal bo'lgan. Biz ummat uchun namuna bo'lgan. Kim Alloh uchun kamtarlik qilsa, Allah onun mertebesini baland kılıp koyadı. Hadis-i Şerif'ten. Hürmetli Ustaz, bana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadislerini burada. O'sha Miroj kechasi chiqqanlarda jannat ahallarini ham, doza ahallarini ham ko'rganliklari, undagi ba'zi bir o'sha ahal egalarini qilgan ishlarini, sifatlarini ham bayon qilganlar, o'sha jannatga olib keladigan ishlarning eng kichkinasi to'g'risida ham bir hadislarda marhamat qilib, imatatul aza ani tariq deganlar. Ya'ni ko'chada insonlarga azor beradigan narsani olib qo'yish ham jannatga olib keladigan ahli jannatning ishi. Bu ham ayni kibr yo'q insonlarni, ya'ni xokisor insonlarga xos bo'lgan insonning ishi hisoblanadi. Shunday ekan biz avvalambor bugun farzand tarbiyasida ularni o'ta kamtar, tavozaylik bo'lishlikka alohida e'tibor ham bu mas'uliyat vazifalardan biri ekanligini ham alohida to'xtalib o'tsak. Albatta, mana ulug' zotlar Hazrati Ali roziyallohu ta'ala anhu'dan bir voqea. U kishi bozordan qaytayotganlarida bir xurmo sotib olib, bir ro'molga o'rab, shuni qo'llarida ko'tarib kelyotdilar. Oldilaridan sahobiy ikromlardan birlari chiqib, "Ya Amirul mu'minin, shuni men ko'tarib olsam maylimi?" deb so'raganlarida, "Yo'q. Har bir ro'zg'or boshi o'zi ko'tarishi kerak," deb javob berdilar. Qarang, shu yerda bir katta bir ibrat borki, har bir ro'zg'or boshlig'i oilasiga kerak bo'ladigan ta'minot bo'lsin, yemish bo'lsin, nafaqa bo'lsin, o'zi ota ko'tarib olib kelishligi bir odob ekan, bir kamtarlikning namunasi ekan. U kishi xalifa bo'lsalarda, shunga yordam beray degan insonga, "Yo, men ro'zg'or boshman, buni oilamga o'zim olib boryapman," deb bir namuna ko'rsatdilar. Mana shundan boshlanadi. Oilada ota, ona, ota-ona o'rtasidagi munosabat kamtarlik bilan, tavozilik bilan sug'orilgan bo'lsa, kibrdan xoli bo'lsa, farzandlar ham shunda yo'lni tutadi. Anas ibn Malik aytdilar, Rasululloh bilan bir safarda edik. Hammamiz o'sha taom pishiradigan bo'ldik-ku. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Men bo'lmasa o'tin teraman," dedilar. Shunda, "Yo Rasululloh, siz o'tirsangiz kifoya qiladi," deganlarida, "Yo'q, bu ish men uchun suyukli," dedilar. Demak, bu aytayotgan so'zlarimizning hammasi muhtaram aziz muxlislarimizga bizi iltimosimiz to'g'ri ma'noda anglasinlar. Bu dinimizni ko'rsatmasi, dinimizni buyrug'i deb emas, balkim musulmon odam mana shunday bir go'zal ishlarni ham qilishligi, o'zi uchun bir odob bo'lishligi, kamtarlik bo'lishligi, kibr havodan xoli bo'ladigan ishlardan ekanligini unutmasligi juda ham o'rinli. Albatta. Yana mana shu Hazrat Ali roziyallohu anhu aytgan bitta chiroyli so'zlari bor. Har bir inson o'zi foydalangan, o'ziga tegishli narsani joyiga olib borib qo'yishligi uning odobi.
agar shunday qilmasa u kibrli bo'ladi debdilar. Qarang. Shuning uchun oilada o'sha ota-ona o'rnak va namuna bo'lishligi farzandlarimizni kamtar, tavoziyli, bir-biriga nisbatan hurmatli, izzatli bo'lib unib o'sishiga ta'sir ko'rsatadigan, demak, bitta chiroyli tarbiyaviy namuna hisoblanadi. Xorisa ibn Vahb roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis sharifda mana yuqorida siz eslab o'tdingiz jannat ahli haqida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobiy kiromlar bilan o'tirgan paytlarida shu sizlarga jannat ahlining xabarini beraymi deb so'radilar. Shunda sahobiy kiromlar albatta ya Rasululloh bizga jannat ahlining xabarini bering. Shunda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, har bir zaif hol va zaif sanaluvchi kishilar jannat ahlidan. Agar ular qasam etsalar, albatta Alloh ularning qasamini ro'yobga chiqaradi. Endi ahli dozaxning xabarini beraymi dedilar. Shunda sahobiy ikromlar biz ana shunday holatga tushib qolmasligimiz uchun ayting ya Rasululloh, ahli dozaq kim ekanligini ham bilib qo'yilik deb so'rashganida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, har bir qo'pol, sarkash, mutakabbir inson dozaq ahlidan bo'ladi. Bundan saqlaninglar deb demak aytdilar. Shuning uchun yana bir muborak hadis shariflarda kim kamtarlik yo'lini tutadigan bo'lsa, kibrdan xoli bo'lsa, Alloh uni dunyo va oxiratda martabasini baland qilib qo'yadi deb aytgan so'zlari ham bor. Shuning uchun oilada ota-ona kamtar bo'lsa va farzandlariga o'rnak va namuna bo'lsa, shunda farzandlarimiz ham ota-onadan ko'rganini qiladi. Zero xalqimiz qush uyasida ko'rganini qiladi degan so'zlarni bejizga aytmaganlar. Shuning uchun mol-u dunyo bo'lsin, Alloh bergan ne'mat bo'lsin, bunga g'ururlanib, mag'rur bo'lib, o'zgalarga bepisand bo'lmaslik harakatida bo'lish kerak. Ibn Sirin rahmatullohi alayhiga u kishini bir bog'lar bo'lar ekanda. Shunda kunlardan bir kuni bog'dagi bog'bonlardan biri taqsir buyul hosilimizga nuqson yetib qoldi. Shu hosilimiz yaxshi bo'lmay qoldi degan xabarni olib kelganda, ey Xudoga shukr, shunday bo'ldimi? Alhamdulillah. Men mana shu holatni 30 yildan beri kutaman deb qoldilar. Taqsir nega bunday deysiz? Men bundan 30 yil oldin bir odamni ey faqir deb chaqirganman. Ey kambag'al deb qo'yuvdim, faqir sanovdim. Shuni uqubatini 30 yildan beri kutaman. Ey Alloh, mana shu insonni topib rozi qildim, uzr so'radim, lekin ko'nglimda qolib ketuvdi. Birovni kambag'al deb faqir sanaganimni uqubati kelib qolsa kerak deb kutardim. Mayli shukr, mana shu narsa molimga talofat yetgani o'shanda qilgan aybimning kafforati bo'lsin degan ekanlarda. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا Yer yüzüde kibirlenip yürme. Çünkü sen ayakların bilen zinhar yerini teşe almaysan ve uzunlukta tağlarga yete almaysan. İsra Suresi 37. ayet. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha kibr bilan kiyinadigan insonlar to'g'risida hadis aytganlar. O'zlariga aro berib chiroyli kiyinadigan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, men ham chiroyli kiyinaman-ku" deganlarda, siz ulardan emassiz. Ya'ni siz kiyinishingizda o'zgalarga aro berishingiz kibr manmanlik uchun emas-ku deganlar. Demak, agar inson shu Alloh bergan mol-u davlatini, imkoniyatini yaxshilikka sarflasa, isrof qilmasa, kibr havoga ketmasa bas, u Musa Allohning ne'mati hisoblanadi. Bugun mana shu o'rinda ham shu muxlislarimizga alohida hozirga aytayotgan bir ne'matlarini haqqi o'laroq uni joyiga sarflashlikka ham biroz eslatmalar aytib o'tsak. Albatta, biz mana shu mu'min musulmonlarga pandu nasihat qilishda, to'g'ri yo'l ko'rsatishda albatta Qur'oni Karim oyatlariga, hadis shariflarga tayanamiz.
Cenab-ı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizler Allah'ın nimetlerinden yiyinler, içinler ama israf kılmasanız ve kibirge gitmeseniz buldu degen mazmundaki hadis-i şerifler var. Bana demek yemek içmek bulsun, kibak, istimal nimetleri bulsun. Bunun hammasi de insan ihtiyacına yarasa faydalanışı mümkün. Bana Adab-ül Muhrad'da İmam Bukhari rahmetullahi aleyhine keltirgenleri Allah subhanahu ve ta'ala bendesine bergen nimetini, izini kurmakını hoş görüyor. Aynen Allah bir bandasiga ne'mat berdi mi? Şunu zahirde o banda şükrana kılıp istimal kılıyatkenini, hamdü sana aytayatkenini Allah albatta bundan sevinadi. Ve şükrünü kıyan bandasiga ziyadasını ham beradi. Lekin bana şu istimalda demek banda israfgarçilikten ve kibru havadan manmanlikten saklansa albatta Allah bunu ziyadasını beradi. Bir hadis şerifte hatta Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o şey kiyip durgen kiyimi eğer kibir bilen, şu menmelli bilen, mahtançılık bilen kiyilse ta yeşgününce Allah Teala'nın lanetini sorup duradı, deyildi. Demek bizge Allah Teala meylem, yani biz maddi bir misallarını keltiriyemiz, hali ki etken Allah kuş kuvvet beredi mi? Yani ki ilim, zakavvet beredi mi? Varin abura mensab beredi mi? Elbette bana şu oruller bir öz nöbette nevbet, ertege o hakkıda soralımız. Lekin o'z o'rnida mana shu ne'matlarda kibr havoga ketmaslik bizni dinimizni alohida targ'ibotlari ekanligini ham biz bugun aynan mana shu dasturimiz orqali yetkazib ololsak inshaalloh xalqimiz orasida juda ham kamtar insonlar, sahovatli insonlar, odobga burkangan insonlar juda ham ko'p. Va shu bilan birgalikda ba'zi bir insonlarni hozirga aytayotgan, ayniqsa shu mansabi bilan yoki moli davlati bilan sal adashib hatta o'zini qarindosh urug'lari bilan salomalikni ham bir chegaraga sop qo'yganligini ko'rib bir oz diling xarob bo'ladi. Dar haqiqat mana shu ayrim Alloh ne'mat bergan, iqtidor, qudrat yoki jamol, husn jamol bergan. Umuman qaysidir jihatdan kibrga ketayotgan insonlarga dinimizda muhim tavsiyalar bor. Bundan yurtimiz ahli, mu'min musulmonlarimiz albatta xabardor bo'lishlari lozim bo'ladi. Insonning agar kibri nasab tufayli bo'lsa, bilsin ki inson aslida nimadan yaratilganligiga bir e'tibor qarasin. İnsonning asli tuproq edi, naslimiz odam. Demek insonning asli yaratilgani tuproqdan ekan, tuproq qanday hokisor. Mana qanchalik hamma narsani bag'riga oladi, oyog'imiz ostida. Hatto kitoblarda shunday keladi, Imom G'azzoliy rahmatullohi alayhi yozadilarki, tuproq yer aytarkan, ey odam, üstümde yürüp mag'rur ne günahlarını kılasan, bir gün bağırımda kaytasan ki. Lekin bu nidanı tırık yürgen gaflattaki insanlar köpçülüğümüzü eşitmesekemiz de. Demek eğer insanın kibri husn-ı cemal'den olsa, bilsin ki husn-ı cemal bu bahar olsa onu ortadan yaz ham keladi, onu ortadan kış ham keladi. Ve insan bu cemalini yo'qotib qo'yishi mümkün. Ve hakiki güzellik insanın husn-ı cemal'de yemez, belki kalbide ve onun amelleri de aks etadi. Agar insonning kibri mol-u dunyo tufayli bo'layotgan bo'lsa, tarixda ne mol-u dunyoga ko'milib o'tgan insonlar bo'lgan. Mag'ribdan mashriqqacha boylik egalari bo'lgan. Ularning hammasi bugun qabrlarda yotibdilar. Mashoyixlardan birlari aytmishlarki, qabristonda ahli qabr hisobini berishga qiynalib yotgan narsalar xususida tiriklar 40 pichoq bo'lib talashmoqdalar. Degan narsani aytgan ekan. Shuning uchun biz o'tgan ne dunyo egalari o'tdilar. Bularning hayotidan bir ibrat namuna olib, demak bu kibrlanishdan saqlanishimizga bir turtki bo'lmoqi kerak. Yoki insonning kibri kuch-quvvatidan bo'lsa, mana oddiy bir inson bir kecha kunduz uxlamasa, zaif hol bo'ladi. İki kecha kunduz uxlamasa, 3-chi kun o'rnidan turishi ham qiyin bo'lib qoladi. Har qancha quvvat egasi bo'lsa ham ozgina o'z vaqtida dam olmagani ham insonni ojizlarning ojizi qilib qo'yishi mumkin bu jihatiga. Va agar insonning ilmi tufayli kibr havoga berilib qolgan bo'lsa, bilsinki Alloh taolo qaysi bir bandasiga ilm bersa, unga qo'shib mas'uliyat va uni ilmni faqat yaxshilik yo'lida tarqatishi lozim ekanligini ham qo'shib bergan. Agar inson mana shu jihatlarga ahamiyat qilib e'tibor qaratadigan bo'lsa, albatta kibrdan voz kechib albatta tavozi va kamtarlik yo'lini tutadi. Sizni tashrifingiz uchun
teşekkür bildiremiz. Kılıyetken işleri gizliye yaratken Rabbimiz barakatlar versin. Allah'dan nümeyi ki yakşılığıyla soruyetken bu siz Allah afzalı bilen özü köpeyleri atakır gönlüsün. Domla rahmat. Mana şu halkımızga ilim, ziyo, ma'rifat ulaşışta qilayotgan xizmatlaringizda Alloh o'zi kuch-quvvat bersin. İlmingizga bundan da ziyodalik ato etib, elimiz, xalqimiz ma'rifati yo'lida astoydil xizmat qilishlikka Alloh bardavom qilsin. Ha, demek musulmon odam, mu'min odam Alloh taboriga va taoloni aziz qilib yaratgan hazrati inson va insonga bo'ysundirgan mavjudotlarga va qadr imkon kamtar bo'lsa İnşallah o insanın geleceği mukarrem oladı. Zira halkımız bir cizge kemterge kemal deyip etmegen. Şundayken kolumuzdan kirgençe Allah tabari ve ta'ala bizge bergen bu nimetlerinin kadir kımmetini çünüp onu öz ornunda sarflesek inşallah bu dünyada kadirimiz aşsa ahirette ise yaratken egemizin uluğ vaadelerge müyessar bulamız. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.